Assalomu alaykum. Mening ismim Ishturdiyev Xolbek. Men ushbu videoni mening kelajakdagi kasbim tanlovi uchun tayyorladim. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Hozirda qaysi kasb eng ommalashmoqda? Qaysi kasb qolgan barcha kasblarga yordam bermoqda? Hattoki ushbu kasbsiz ayrim kasblar butunlay to'xtab qolish mumkinligiga ishonasizmi? Siz nima deb o'ylaysiz? Bu qaysi soha? Albatta, IT sohasi. IT sohasi qaysi kasblar bilan uzviy bog'lanib ketgan? Ta'lim, tibbiyot, harbiy soha va deyarli barcha kasblar bilan uzviy bog'lanib ketgan. Ta'lim sohasida. Tibbiyotda. Harbiy yo'nalishda. IT sohasi juda ham yirik sohadir. Keling sizlarga IT sohasining eng mashhur yo'nalishlarini sanab beraman. Data Science, Web Programming, Mobile Programming va Graphical Programming. Ularning vazifalari: Data Science bu asosiy ma'lumotlarni qayta ishlab, sun'iy intellekt, Artificial Intelligence yashash uchun ishlatiladi. Hozirgi kunda ishlatilayotgan robotlar va Google qidiruv tizimi yaqinda mashhurlikka erishgan ChatGPT, ularning hammasi Data Science bilan ishlamoqda. Web programming, web dasturlash esa biz har kuni duch keladigan saytlar yaratish uchun ishlatiladi. Bularga misol biz har kuni ishlatiladigan google.com, kundalik.com yoki youtube.comlarni misol keltirish mumkin. Keyingida esa Android programming, Android dasturlash bizning smartfonimizdagi ishlatib turgan barcha dasturlar uchun ishlatiladi. Graphical programming, grafik dasturlash. Buni sodda qilib aytganimda bittada tushunasiz. Biz ko'radigan fantastik, haqiqatga to'g'ri kelmaydigan fizika qonunlarini buzuvchi filmlarning hammasi grafik dasturlar ishlatiladi. Masalan, Marvel kompaniyasining chiqaradigan har bir filmlari. Va bizda game programming qolib ketibdi. Buni siz birdaniga tushundingiz. Bu siz va men sevib o'ynaydigan barcha o'yinlarni ishlab chiqaruvchi soha. Bu yo'nalishda katta kompaniyalardan biri bu Craftum, ya'ni PUBG ishlab chiqaruvchisi. Xo'sh, endi mendagi IT sohasini o'z kelajagim kasbi qilib tanlaganimni bildingizmi? Mening asosiy maqsadim insonlarning ishlari tezligini oshirish va samarali qilish. Va asosiy maqsad esa kelajakni qurish. Kelajak kasbi bu IT sohasidir. Balki kelajakda ayrim kasblarning o'rnini IT sohasi bosishi ham mumkin. Ammo bu kasbning o'rni hech qachon bosilmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Video yoqdi degan umiddaman. Kitob tumani 11-maktab, Ishturdiyev Xolbek, 10-sinf o'quvchisi.